mana bu holatni futur deyiladi futur degani ya'ni susayib qolishlik bo'shashib qolishlik va tark qilishlik degan ma'nolarda ifodalanadi inshaalloh bugungi darsimizda mana shu haqida ya'ni bir amalni boshlab turib ana shu amalni oxiriga yetkazmasdan susayib qolishlik haqida suhbatlashamiz kishini susayib qolishligiga bir qancha narsalar sabab bo'lishligi mumkin birinchisi malollanib qolishlik yoki umidsizlik holatiga tushib qolishlik voqelikni ta'sirligi yoki ana shu amalni boshlar ekanmiz ana yani shu amalni boshlashlikdan avval reja tuzib olmaslik sabab bo'lishligi mumkin yoki ana yani shu amalni bajarishlikda g'ulu ketishlik chuqur ketishlik mubolag'a qilishlik mana bu narsalar ham sabab bo'lishligi mumkin abu xurrara roziyallohu anhudan rivoyat qilingan hadisda nabiy sollallohu alayhi vasallam g'alaba albatta din yengillikdir kim mana bu dinda chuqur ketadigan bo'lsa din uni yengib qo'yadi deydi ya'ni kishi mana bu din borasida mubolag'aga ketib g'uluvga ketib chuqurlikka ketib qattiqlikka ketadigan bo'lsa albatta mana bu din uni yengib qo'yadi ya'ni u ana shu dinda davom etolmay qoladi yoki mana bu dinda chiqib ketib qolishligi mumkin g'uluv ketganligi tufayli ayrim havorijlarni masalan hozirgi hayotimizda ham ko'rdikki havorijligi dinda g'uluv ketishligi chuqur ketishligi oxiri nimalikka olib bordi oxiri murtadlikka olib borib qo'ydi shuning uchun kishi bir amalni qilar ekan alloh subhanahu va taolodan avvalo ana shu amal ustida sobit qadam qilishligini so'rashlik kerak payg'ambar be, sollallohu alayhi vasallamni eng ko'p qiladigan duolari ham ya muqallibal qulub sabbit qalbi ala dinik ey qalblarni o'zgartirib qo'yguvchi zot meni qalbimni diningda sobit qadam qilgin deb duo qilardilar dinda insonni qalbini sobit qadam bo'lishligi va qadamlarni sobit qadam bo'lishligi degani nima degani kishi mana shu dinga amal qilishligida davomiy bo'lishligi istiqomatda turishligi bardavom bo'lishligini o'z ichiga oladi istiqomat degani nima degani istiqomat degani kishi bir toatni olloh uchun boshlar ekan mana shu toatda bardavom bo'lishligi mana shu narsa olloh subhana va taoloni bandasiga bergan eng katta karomati hisoblanadi ulamolar aytadiki mana bu qovul imom g'ozzaliyga ham va imom ahmad ibn hambalga ham nisbatlangan qovul aytadilarki karomatlarning eng afzali alloh taoloni dinida istiqomatda turishlik bardavomlikda turishlik masalan avliyolarga karomatlar berishligi haqida eshitganmiza to'g'rimi mana shu kalomatlarni ichidagi eng afzal karomat bu sobit qadam bo'lib istiqomatda turishlik bir amalga alloh taolo muvaffaq qilar ekan mana shu amalda bardavom bo'lishlikni istiqomat deyiladi endi buni aksi esa kishida tusayshlik holatini yuz berishligi va amal tarkqilib qo'yishli shuni bilaylikki birodarlar alloh va taolo sizni bir amalga muvaffaq qilib qo'ydi yani ana shu amalni shijoat bilan harishlik bilan boshladingiz ana shu boshlagan paytingizda shijoat bo'lganligi tufayli yengil bo'ladi boshida masalan dushanba payshanba ro'za tutishni boshladingiz yoki qur'on yodlashlikni boshladingiz yoki kechasi qiyomil layil turishlikni boshladingiz yoki qo'shimcha ribot turishni boshladingiz masalan yerkangizga yuklatilingan ribot kunlaridan tashqari boshqa kunlari ham ribot turishlikni maqsad qildingiz mana shu amalni birinchi boshlagan paytingizda avvaliga shijoat borligi tufayli yengil bo'ladi va lekin alloh taolodan sobit qadamlikni so'rashlikda davom etmasangiz va siz o'zigizni turmush hayotingizni mana shu ibodatlar bilan muvofiqlashtira olmaydigan bo'lsangiz oxir ah, oqibat mana bu ibodatlar borasida susayib ah, qolishligingiz oxir oqibat esa tark qilishligingizga sabab bo'lishligi mumkin endi tark qilib qo'ydingizda endi yana qaytadan boshlamoqchisiz endi shu qaytadan boshlashligigiz qiyinroq bo'ladi ya'ni avvalgi boshlashligingiz yengilroq boshladingiz tarkiib qo'yganligingiz tufayli davom etmaganligingiz tufayli endi yana qaytadan boshlashlik undan ham qiyinroq bo'lib qoladi shuning uchun bir amalni boshlar ekanmiz birodarlar avvalo ana shu amal uchun reja tuzishligimiz kerak ana shu amalni qila olamizmi ana shu amalda bardavom bo'la olamizmi ana shu amalni biz o'zimizni kunlik hayotimizga odatiy bir holatga olib kira olamizmi to'g'ri ibodatlar odat emas lekin ulamolar aytadiki kishi bir holat ustida turaveradigan bo'lsa oxir ah, oqibat bu narsa unga odat bo'ladi ya'ni kishi bir ibodatda davom etadigan bo'lsa ana shu ibodatni qilmaydigan bo'lsa qalbida bir vahshatni sezadigan bo'lib qoladi yolg'izlikni sezadigan bir kamchilikni sezadigan bo'ladi shuning uchun bir amalni boshladikmi doimiy turishlikni biz reja qilishligimiz kerak va yana shu narsani bilishligimiz kerakki nabiy sollallohu alayhi vasallam aytadilarki <laughs> alloh uchun eng suyukli bo'lgan amal bu oz bo'lsa ham davomli bo'lgan amaldir dedilar bir amalga ta alloh taolo sizga tafiq berdimi garchi oz bo'layotgan bo'lsa ham davomliy qilishligingiz mana shu narsa alloh uchun suyukliroq endi buni muqobilida esa birdaniga bir, bir amalni boshlab turib chuqur ketib turib mubolag'a ketib turib to'xtatib qo'ygandan ko'ra oz bo'lsa ham davomli qilgan afzalroq mana nabiy sollallohu alayhi vasallamni huzuriga uchta i̇şte odam keldida nabiy allomni topa olmasdan oysha onamizdan nabiy asallamni amallari haqida so'rashdi osha onamiz nabiy sallallohu alayhi vassallamni amallari haqida xabar bergandan keyin ular yoki mana bu amallarni oz sanashdi bittasi aytdiki men dedi uylanmayman dedi bittasi aytdiki men kechasi bilan ibodat qilib chiqaman dedi bittasi aytdiki men har kuni ro'za tutaman dedi va bularni aytgan gapini oysha onamiz nabiy allom kelganda sallallohu alayhi vasallamga xabar berganda nabiy am orqasida yetib borib turib bori turibaytdilarki dedilar alloh taoloni eng biluvchilaringlar menman alloh taolodan eng qo'rqadiganiglar menman alloh taolodan eng taqvodorilar menman dedilar va ularni qilgan ishlarini noto'g'ri ekanligini bildirib aytdilarki men uylanaman ham dedi va kechasi turib ibodat ham qilaman uxlayman ham dedi va kunduzlari ro'za ham tutaman va ba'zi paytlarda og'zim ochiq bo'ladi dedi demak kishi bir amalni qilar ekan albatta mana shu amalni bajara olishligiga o'zini hayotiy turmushini muvofiqlashtirishlik kerak abdulloh ibn amr ibn ib os sallallohu alayhi vasallam nasihat qilib aytadilarki seni nafsingni ya'ni jasadingni senda haqqi bor ahli olingni senda haqqi bor har bitta haq egasini haqqini bergin dedilar ya'ni din shunday ya'ni har bitta narsani haqqini ado qilishlingiz kerak bo'ladi ahl haqqini ado qilasiz o'zingizni jasadingizni haqqini ado qilasiz va qo'ni qo'shnilaringizni haqqini ado qilasiz birini haqqini zoya qilib biri borasida chuqur keti mubolag'aga ketmaysiz agar mana shunday narsa yuz beradigan bo'lsa kishi ibodatda usayib qolishligi mumkin endi birodarlar yani mana shu usayshlikka sabab bo'ladigan narsalarga qisqacha to'xtalib o'tsak eng birinchi sababi alloh subhanahu va taoloni tanimaslik ya'ni ibodatni qilar ekan mana shu ibodatdan bir natijani darhol hosil bo'lishligini kutadi o'zi kutgan bir natija yoki bir mukofotni ko'rmagandan keyin esa ibodatni tark qiladida yoki ana shu ibodat borasida susayib qoladi yana sabablardan biri din ahkomlarini bilmaslik ba'zi ishlar bo'ladiki alloh subhanahu va taolo ana shu ishlarni qilishlikka izn beradi ruxsat beradi dinda ruxsat bor ana shu alloh taolo ruxsatlariga amal qilmaydi ol aytadilarki alloh taolo allohning ruxsatlariga amal qilishni alloh taolo sevadi deydi alloh taolo izn bergan narsalarni qilmaydi qattiqlik qiladi va chuqur ketadi g'ulu ketadi natijada oxir oqibat mana shu g'ulu ketishligi mubolag'a qilishligi uni ibodat borasida susayishligiga sabab bo'ladi yana ibodat borasida susayishlik sabablaridan malollanib qolishlik keyingisi esa umidsizlik holatiga tushib qolishlik ya'ni umidsizlik degani qanday ya'ni ibodat qilar ekan uni natijasi borasida shoshiladi duo qiladi alloh taologa yoki ijobat bo'lmayotganligini ko'rsa to'xtatib qo'yadi duosini taqvodor bo'lishlikka harakat qiladi agar taqvoni hosil qilolmayotganligini ko'rsa taqvodor bo'lishlikka intilishni ham nima qilib qo'yadi tar'ib qilyadi mana bu umidsizlik holati ham futur holatiga ya'ni ibodatlarda ustashlik holatiga sabab bo'ladi yoki yana sabablardan biri qo'rquv bilamizki birodarlar tog'ut hukumatlar dindor va din ahillarini doimo yomonlab ularni suratini xunuk qilib ko'rsatishlikka harakat qiladi soqol qo'ygan odamlarni adashgan deb qo'rqinchli qilib ko'rsatadi yoki hijob kiygan ayollarni adashgan ular deb turib mana bularni xunuk qilib ko'rsatadi o'zlarini medialari va targ'ibotlari orqali mana shu narsada ana shularni safida bo'lib qolmang ana shu hamma tomondan yomonlanayotgan qavs ichidagi yomon odamlardek bo'lib qolmay ana shu yomon odamlarga o'xshab qolmay deb turib o'zidagi dindorlik ruhini ham nima qiladi susaytirib tashlaydi va ibodatlarini ham tark qiladi namoz o'qiyotgan bo'lsa namozini ham tarif qo'yishigi mumkin ana shu ishxonasidagi boshlig'i namoz o'qiganlarni yomon ko'rayotgan bo'lsa ana shu ishidan ayrilishlikdan qo'rqib turib namozini ham tark qilishligi mumkin yoki bo'lmasam hijob kiygan ayolni agar ish boshlig'i yomon ko'rayotgan bo'lsa hijobini ham tarkib qo'yishligi mumkin ya'ni mana bu qo'rquv ya'ni jamiyatdagi ibodatkoy insonlarga ibodatda turgan insonlarga dindor insonlarga bo'layotgan jamiyatni yomon qarashligidan qo'rqishlik ba'zida kishini ibodat ushlashligga sabab bo'lib qolishligi mumkin avvalgi darslarimizda aytib o'tganimizdek ba'zi insonlar haqni haq bo'lganligi uchun tark qilmaydi balki haq ahlini voqelikda odamlar uchun yomon qilib ko'rsatib qo'yilganligi uchun mana shularga o'xshab qolmay deb turib haqni tark qioadi yana ibodatna ustashlik sabablaridan biri chuqur ketishlik va bir amalni qilar ekan mubolag'a qilishligi masalan tungi ibodatlar tahajjud namozi bo'lsin yoki bo'lmasam zikrlar yoki qur'on tilovatlari mana bu narsada uni yani ana shu ibodatni oxiriga yetkazishligini va doimiy bo'lishligini hisob kitobga olmaydida mana shu narsani rejalashtirmaydida mubolag'a qiladi mana shu amal borasida oxir oqibat amalni to'xtatib qo'yishligi mumkin yana birodarlar mana shu mavzuga taalluqli bo'lgan boshqa bir mavzu haqida suhbatlashsak bu ilm talab qilishlikda kishi ustlashib qolishligi va ilm talab qilishlikni tarkib qo'yishlik avvalida boshlaydi lekin oxiriga yetkazmasdan davomli bo'lmasdan to'xtatib qo'yishlik avvalo birodarlar ilmni fazilati haqida qisqacha gapirib o'taman bilamizki birodarlar ilm olishlik alloh subhanahu va taologa bandani yaqin qiladigan eng buyuk amallardan biri imom buxoriy o'zini jomia alohida bob ajratadiki mana yani shu bobni babul ilmi amal deb nomlaydi so'zlashlikdan avval va amaldan avval ilm bobi deb ataydi va alloh subhanahu va taoloni ushbu oyatini ushbu bobga dalil qilib keltiradi alloh taolo karimida aytadiki falam annahu la ilaha illalloh ilallohollohdan o'zga iloh yo'q ekanligini biling ya'ni la ilaha illalloh bu qovul va gunohingizga mag'firat ayting deyapti alloh taolo bu esa amal va alloh subhanahu va taolo la ilaha illalloh allohdan o'zga iloh yo'q ekanligini bilishlikni so'zdan va amaldan muqaddam keltiryapti demak birodarlar amaldan avval ilm bo'lishlik kerak ilm alloh subhanahu va taoloni nazdidagi eng buyuk amallardan biri hatto masalan odam alayhissalomni farishtalardan bo'lgan afzalligi nima bilan bo'ldi ilm bilan bo'ldiada olloh odamga ismlarni ta'lim berdi deydi mana shu bergan ilmni olloh subhanava taolo farishtalarga bermagan edi mana shu tufaylik odam alayhissalom farishtalardan afzal bo'l alloh subhanva taolo payg'ambariga xitob qilib aytadiki voqurro ey muhammad alayhissalom ollohim meni ilmimni ziyoda qilgin deb alloh taolo ilmni ziyoda qilishligini alloh taolodan duo qilib so'rashligini alloh taolo nima qilyapti buyuryapti hatto bir kuni imom molikdan so'rashdi imom bir odam o'ldinishligiga ya'ni qasos olinadigan bir odam bo'lishi mumkin ya'ni o'ldinishligiga bir necha soat qolgan odam mana shu odam nima amal qilishlik kerak deb imom molikdan so'rashadi shunda imom mallikaytadilarki eng afzal amal bu odam uchun ilm olishlikdir deydi odamlar aytadiki ey imom deydi bu ilmni oldi ham deylik lekin amal qilolmaydiu desa amal qilishligidan ko'ra ilm olishligi afzalroqdir deydi ya'ni amalga muvaffaq qilib qo'yishlik bu alloh ta va taoloni qo'lida va inson albatta ilmiga amal qilishlikka harakat qilishlik kerak lekin ilm olishligini o'zi ham o'zi aslida bir amal ilm hosil qilishligini o'zi ham bir ajr hatto ilm olishlikda tushunmayotgan bo'lsa ham ilm olayotganligi uchun ajr oladi endi ana shu ilmni tushunayotgan bo'lsa ham ilm olyapti ham ajr olyapti endi amal qiladigan bo'lsa u yana bitta ajr yana bitta savob hisoblanadi imom shofiy rahmaulloh shuning uchun ilm olishlikni nafl namozdan ko'ra muqaddam qilgan tahajjud namoz nafl ibodatmi nafl ibodat hatto masalan kishi kechasi turib turib tahajjud o'qigani afzalmi yoki bo'lmasam ilm olganlig afzalmi desa imom shofiyni fi ko'ra imom shofiyni javobiga ko'ra tahajjud o'qigandan ko'ra ilm olgani afzal deb aytganlar endi mana shu ilmni birodarlar ayrim holatlarda ko'pchiligimiz boshlaymizda ma'lum bir sabablarga ko'ra to'xtatib qo'yamiz mana shu susayib qolishlik sabablarini qisqacha aytib o'tsak birinchi sabab ilm olishlikda qiyinchilikka ki, duchor bo'lishlik ya'ni masalalarni tushunmaydi dars oladi darsni tushunmaydi mana shu tushunmasligi tufayli to'xtatib qo'yadi garchi tushunmasa ham ilmda davom etishlik kerak ulamolarni biri ilm olishligni boshlaganda ajrumiya degan kitob bor nahuy ilmi borasida shu kitob tushunmagan ekan kitobini olib bir daraxt tagiga borib o'tirsa bir chumoli ana shu daraxtga chiqishlikda yetti marta harakat qilganligini ko'rgan ekan birinchisi harakat qiladi tushib ketadi birinchi harakat qilan tushib ketadi keyin yettinchisi o'tib ketar ekan shuni ko'rib turib ibratlanar ekankini qayta qayta chumoli harakat qilayotganligini ko'rib ibratlanib yana ana shu tushunmasa ham o'qishlikda davom etar ekan oxir oqibat nima tushunar ekanda ya'ni kishi yani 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 oh, yani bir masalani tushunmadimi bu degani ilm to'xtatib qo'yishlik kerak degani emas balki davom etishlik kerak ustozlarimiz kofia kitobini o'qiyotganimizni bir misol keltirib aytishgan edi kofeya kitobi sal qiyinroq kitob ya'ni nahu ilmiga oid kitob bir odam o'zini shogirdiga shu kofeadan dars berar ekan har dars berganda kitob tugatgandan keyin tushundingmi desa shogirdi yo'q tushunmadim ekan <laughs> hatto oxir ah, oqibat yigirma marta e dars beribdi yigirma marta kitob tugatibdi yigirmanchi marta kitob tugatib tushundingmi desa shogirdi yo'q tushunmadim dedi keyin ustoz aytgan ekanki men endi tushundim kofiyaga degan ekan ya'ni dars beravergan dars beravergan oxiri nima qilgan o'zi tushunganda ya'ni o'zi ham avvalida to'liq tushunmagan bo'lgan keyin oxiri dars beraverib o'zi tushungan ulamolar aytganlaridek zakatul ilmid ilmni zakoti uni infoq qilishlik tarqatishlikdir eydi zakotni ma'nolaridan biri nima numu ya'ni o'sishlik ya'ni kishi qancha ilm beradigan bo'lsa shuncha o'sadi demak birodarlar ya'ni ilmda susayib qolishlik sabablaridan biri ilm olishda qiyinchilikka duchor bo'lishligi va mana shu qiyinchiliklar tushunmasliklar tufayli to'xtatib qo'yishligi mumkin bunga qaramaslik kerak albatta ilmda sabr qilib davom etishlik kerak yana susayib qolishik sabablaridan biri ustozni bo'lmasligi yoki bo'lmasam ustozi bo'lsa ham ustozini yoqtirmasligi qo'polligi tufayli yoki bo'lmasam qattiqqo'rligi tufayli ustozini yoqtirmasligi mana bu ham ilm olishlikdan to'sib qo'yishlikka sabab bo'lmaslik kerak ilm tarqalishlikka sabab bo'lmaslik kerak chunki ustoz bo'lmasa ham hozirda mana internetda darslar bor masalan bir odam siyrat eshitib o'tiribdi yoki bo'lmasam sahobalar hayotini eshitib o'tiribdi bu ham ilm olyaptimi ilm olyapti alloh subhanahu va taolo ilmni yengil qilib qo'ydi ya'ni biz o'ylaymizki ko'pchiligimiz ilmni qiyin deb o'ylaymizda ilm yengil xoh ustoz bo'lsa ham ustoz bo'lmasa ham hozirda ilm olishni imkoniyati bor alloh subhana va taolo kaimada aytadiki biz qur'onni tilga oson qilib qo'ydik deydi eslatma olguvchi bormi deydi ya'ni qur'on o'qishlik ham oson bir odam aytsaki men qur'onga tilim kelmayapti desa biz aytamizki yo'q bu gapingiz noto'g'ri deymiz nimaga chunki alloh taolo tilga oson qilib qo'ydik deyapti qur'on o'qishlikni o'rgansa bo'ladi va tarjimalarini o'qib kishi foydasi bo'ladi hatto ulamolar aytadiki kishi tafsir kitoblarini o'qishlikda ulamolarni so'zlaridan avval qur'onni o'zi birinchi o'qish kerak ya'ni arab tilini bilsa yana yaxshi arab tilini bilmasa tarjimasini o'qib ana shu ma'nolarini avvalo o'zi tushunishlikka harakat qilish kerak o'zini voqeligiga solib ko'rishlik kerak keyin undan keyin esa ulamolarni so'ziga qaytib tafsirga qaytib yana ilmini mukammallashtirish kerak shunaqa qilib ilm ololmaymiz masalan bittamiz qur'on tarjimasini olib turib har bitta oyatni o'qib tafakkur qilib tadabbur qilib keyin ana shu oyatni ulamolar qanday tafsir qilgan qanday darslar qilgan bu borada deb turib internetlardan topsak bo'lmaydimi albatta bo'ladi ilm yengil xoh ana shu hozirda ustoz topa olasin yoki top olmasin ya'ni kishi ustoz yo'qligi tufayli yoki ustozini qattiq qo'lligi yoki ustozini berayotgan darsini tushunmasligi tufayli ilmni to'xtatib qo'ymaslik kerak ilm olishlikda birodarlarimizga qiladigan nasihatimiz shuki xoh mujohid birodarlarimiz bo'lsin xoh mujohid emas bo'lgan birodarlarimiz bo'lsin ilm olishlikda doimiy bo'lishlik kerak to'xtatib qo'ymaslik kerak tomo tomon ko'l bo'lar degandek ilm ham bir masala bir masala qilib turib jamlaniladi ulamolr aytadiki biz ilmni bir masala bir masala qilib turib jamladik deydi bir kunda bitta narsa o'rganadi keyin yana irtasi kuni boshqa bir narsa o'rganadi shunaqa qilib turib ilm tomon tomon nima bo'ladi jamlanib ko'l bo'ladi va yana shu narsani bilishligimiz kerakki ilm talab qilishlik ma'lum bir vaqtga kelib turib to'xtab qolmaydi mashhur qovul ilm beshikdan to qabrgacha qabrgacha ilm olishlik kerak ilmni ulamolar aytadiki yo farz farzy bo'ladi yoki farzi kifoya bo'ladi kishi ayrim ilmlar borki uni o'rganishligi farz ayn zimmasida endi farzi kifoya ilmi ham ma'lum bir vaqti kelib turib to'xtab qolmaydi balki to o'lgungacha ilm olishlik kerak imom molik rohim aytganlaridek o'ldirilayotgan odam bir soat qolgan bo'lsa ham o'ldirilishligiga ilm olsin deganlar alloh subhanahu va taolo barchalarimizni o'zini dinida sobit qadam qilgan bo'lsin alloh subhanahu va taolo o'zi yaxshi ko'radigan rozi bo'ladigan amallarga muvaffaq qilib mana shu amallarda doimiy bo'lishni alloh subhanahu va taolo barchalarimizga nasib etgan bo'lsin alloh subhanahu va taolo bilmaganlarimizni o'rgatsin va bilganlarimizga esa amal qilishni alloh taolo موفق يا مسن جزاكم الله خيراً وآخر دعوانا إن الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.